Kambag'al deb ustimizdan kulvormang, puli yo'q deb kurigizdan chopvormang. O'zingizni buncha baland olvormang. Bizga ham Allohni bir aytgani bordir. 15i yorug'u, 15i qorong'u. Havolanmang, kibrlanish yomon og'u. Mensimasdan o'tib ketgan boytoy ekan. Kimlargadir bizning ham holimiz orzu. Alloh o'zi halolidan ayirmasin, bandasining qanotini qayirmasin. Alloh o'zi halolidan ayirmasin, bandasi.